Hammaga salom do'stlarim. Bugun men sizlarga Telegram sirlarini o'rgataman. Buning uchun birorta ismingiz yozmoqchisiz? Mana salom. Yuborishni bosib turamiz. Xabarni rejalashtirishni bossak, o'sha xabar nechida, soat necha, kunini belgilab qo'yasa, keyin bugun soat 21:35 da yuborilsin. Shuni bossanglar, yuboradi o'z. Kim ana? Tovushsiz yuborish, buni bossanglar unga borgani bilinmaydi. Salom, yana qaytadan mana bosib tursak tarmoqqa kirganda yuborish. Mana rejalashtirilgan xabarda buni qanday yo'qotish aytayotgan bo'lsanglar o'chirib tashlasanglar bo'ldi. Yana Telegram sirlari, yana bu yerdan qurilmalarga kiramiz. Mana o'zingizdan boshqa kim sizni Telegramingizga kiritganini bilsangiz bo'ladi. Ularni chiqarib yuborish uchun mana bu yerdan boshqa barcha seanslarni yakunlashni bosamiz. Yakunlash, tamam.